Azob mı? Azob sevgisiz. Hayot mı? Hayot sevgisiz. Cevapsız bo'lsa muhabbat, cennet ham, do'zox sevgisiz. Oximdan zorim o'tkaydir, bo'g'zimda jonim qotkaydir. Tunim kunni unutkaydir, armon bo'lsa muhabbat. Dunyo ko'rinar vafosiz, dodu faryodim sadosiz. Dardlarim qolar davosiz, yolg'on bo'lsa muhabbat. Hayotim go'yo g'urbatdir, yorug' olamim zulmatdir. Har zamonim beshafqatdir, qon yig'lasa muhabbat. Bo'laman telba devona, o'zimga yot begona. Men kimga bo'lmay parvona, sarson etsa muhabbat. Men seni sevaman. Yo'q, yo'q. Men bu so'zlarni boshqa aytmayman. Chunki juda ham oddiy bo'lgan bu uch so'z qalbimda senga nisbatan uyg'ongan tuyg'uni to'laligicha ifodalay olmaydi. Axir senga bo'lgan sevgim hamma tuyg'ulardan yuqori. Muhabbatim tafta yer yuzidagi barcha gulxanlar olovidan ham qaynoq. Sen hamroh bo'lgan o'ylarim osmondagi son sanoqsiz yulduzlardan da ko'p. Senga bo'lgan ishqim vujudimda qon bo'lib oqadi. Yuragimning har bir zarbida sening isming takrorlanadi.